Xudo adashing yuzakilar, 17 kuchli yangi partiyadagi matavloglarimiz yetib keldi. Hozirda korobkadan yig'ilib tayyor holatiga keltirilgan akalar ko'rishlaringiz mumkin. Satalitli, bez satalit, benzinli, salarishni hamma turidan bor akalarim. Assalomu alaykum akam, mana akalarim. Agroservis do'koni siz mijozlarni o'ylagan holda yangi partiya matavloglarni olib keldi akalar. 17 kuchli aytib o'tganimdek ko'rishlaringiz mumkin. Rollari uzun variantidan akalar, benzinli bo'ladi. Xudo xolasa narxlari ancha arzon chiqqan akalar. Xo'p, keyingi motoblogimiz xuddi shu 192 motorli 17 kuchli benzinli variantini satalitli 360 gradusga buriladigan variantidan, reduktorlari ancha baquvvat qilib ishlangan variantidan bo'ladi. Va akalar ko'rishlaringiz mumkin, ko'pchilik qiziqqan salarishli motoblogimizdan sotuvda akalar ko'rishlaringiz mumkin. Komplektlarda barchasida frezalari mavjud. Va akalar ko'rishlaringiz mumkin, 5 satalit rollari uzun variantidan yana bir variantimiz akalar. Va akalar videolarga like tugmasini bosib qo'llab-quvvatlagan akalarimiz uchun mana shunday bonuslarni ham taqdim etamiz. Faqatgina videolarimizni ko'rib, bittagina like tugmasini bosib, kommentariy omad so'zini yozib qoldiring va do'koningizga kelganingizda qaysi biridan olishingizdan qat'iy nazar, mana shunday bonuslarni taqdim etamiz. Kelasiz do'konimizga baraban bor, baramanni aylantirish imkoniyati beramiz. Mana shunday sovrinlardan qaysi biri tushishidan qat'iy nazar, tekinga olib ketishingiz mumkin. Bo'lmasa, motovloglarimizni ma'lumotlari sizlar uchun foydali tomonlarini tushuntirib o'tib ketamiz akalar. Birinchida turgan motovlogimiz akalar 192 motorli 17 kuchli TX motovlogi bo'ladi akalar. Faqatgina Agroservis do'konida 1 yildan garantiyalari beriladi. TX motovlogi Germaniya texnologiyasi asosida ishlab chiqarilgan variantidan bo'ladi. Statinli varianti ko'rib e'tibor berib turasizlar akalar va rollari uzun variantidan. Agarda keyinchalik yetkaladi, mana shunday qishloq xo'jaligiga qo'yib ishlatsangiz ham siz uchun juda ham qulay variant bo'ladi akalar. Balonlari katta qilib ishlangan variantidan bo'ladi va agarda mobodo kalitga zavod bo'lmay qoladigan bo'lsa, zapasni mana ko'rishlaringiz mumkin, zavodni orqali ham zavod qilsalaring bo'ladi akalar. Motorlari juda ham ekonomichni, soatiga 700 gram rasxod qiladi akalar. Va aka motobloglarimiz ko'rishlaringiz mumkin, akkumulyatorlar bilan jihozlangan bo'ladi. Akkumulyatorlar nima uchun? Motovlogimizni yurgizish harakatga orishligi uchun statorga yordam beradi va kech paytki yorituvchi led faralarini yoqib berish imkoniyati bo'ladi akalar. Benzin baklari juda ham katta qilib ishlangan, 5 litrli qilib ishlangan bo'ladi. Benzin tanlamas, yog' aralashtirilmaydi, 80, 90, 92 benzinlarda harakatga keladi akalar. Bu motovlogimizni olib nima ishlar qilishingiz mumkin? Zatkalarni ulashingiz mumkin, motopompalar ulashingiz mumkin, suv nasos, karcher sistemalar barchasini perseblarni ulab 1 tonnadan 2 tonnagacha yuklab bemalol tortish imkoniyati bo'ladi sizda akalar. Xo'p, motovloglarimizni keyingi partiyasiga o'tadigan bo'lsa, keyingi motovlogimiz xuddi shu varianti 192 motorli statorni reduktorlari anchagina baquvvat qilib ishlangan satalitli 360 gradusga buriladiganidan bo'ladi akalar. Ko'rishlaringiz mumkin, e'tibor berib turasizlar akalar. Bezapasnost knopkalari bor, mana shunday satalitni boshqarish uchun knopkalari ham mavjud. 360 gradusli motovloglarimiz nima uchun yordam beradi sizga? Yerlarni oxirida qaytib olish uchun juda ham qulay variant va akalar, perseblarni mana shunday katta perseblarni ulaganingizda ham yo'llarda ketayotganingizda juda ham qulay variant bo'ladi. O'ngga chapga burilishlar va qaytib olishlarga juda ham qulay variant bo'ladi. Yuklaringizni tortishda ham siz uchun yaxshi imkoniyat beradi. Bu motovlogimiz ham TX 17 kuchli motovlogi bo'ladi. Motorlari 192 bo'ladi. Balonlari 512 razmerlar bilan jihozlangan bo'ladi. Komplektda dokumenti, kulish naburlari, 1 yildan garantiyalari, tormozlari va xudo xolasa sifat tomonlama 1 yil garantiyalari mavjud. Narxlarni xudo xolasa kelishtirib beramiz. Keladigan bo'lsalaring. Xo'p, keyingi motovlogimiz akalar, ko'rishlaringiz mumkin, salarishni variantidan akalar, 360 gradusga burilmaydi, lekin salarishni baquvvat degan akalarimiz uchun bu motovlogimiz juda ham qulay variant bo'ladi. Statorni akkumulyatorlari juda ham katta qilib ishlangan, ko'rishlaringiz mumkin. Benzinlikka qaraganda anchagina katta qilib ishlangan bo'ladi. Baquvvatligi bo'yicha boshqa motovloglarga qaraganda juda ham baquvvat qilib ishlangan. Komplektdagi 5 qatordan 10 qatorli frezalarga yana dopannetni qo'shib olish imkoniyati bo'ladi. Balonlari 512 razmerlar bilan jihozlangan. Bu motovlogimiz ham statorni varianti, miyalariga e'tibor beribmiz. Miyalari ham juda aqlli qilib ishlangan bo'ladi. Xo'p,
sararishni metablogimiz akalar soatiga juda ham ekonomishni 700 gramdan 800 gramgacha rasxod qiladi soatiga. LED faralar bilan jihozlangan bo'ladi. Kech paytda bemalol ishlash imkoniyati bo'ladi. Barchasi akalar qishloq xo'jaligiga aytib o'tganimdek, suv nasos karcher sistemalari bemalol ustanovka qilsangiz bo'ladi. Keyingi metablogimiz ham o'sha roli uzun variantda akalar benzinli variantidan bo'ladi. Narx-navolariga qiziqayotgan bo'lsalar, akalar 7 milliondan 7,5 million, 8,5 milliongacha chiqadi. 8,5 millionligi qanaqa degan akalarimiz uchun salarishni chiqadi. Agarda sizga satellitli qiziq bo'ladigan bo'lsa, 8 million 800 ming so'mdan sutekin narxlarda olib ketishingiz mumkin va agarda sizga benzinli oddiy variantidan 360 gradus kerak emas, salarishni bo'lishi ham shart emas degan akalarimiz uchun 7 million 300 ming so'mdan mana shu turdagi rollari uzun variantidan xarid qilib olishlari mumkin. Bo'lsa-bo'lsa sizlar uchun bo'lsa akalar bonuslari ham aytib o'tganimdek, faqatgina like tugmasini bosib, kommentariya omad so'zini yozib qoldirgan akalarimiz uchun bonus sifatida taqdim etiladi akalar. Ukam, bundan-da qimmatbaho sovrinlaringiz bormi o'zi degan akalarimiz uchun baraban bor degandingiz. Deb savol berilgan akalarimiz bo'ladi. Agroservis do'koniga kelganlaringizda akalar, qarshi metablogdan olishlaringizdan qat'iy nazar, do'konimizga kelasiz va do'konimizga kelganingizda ko'rishlaringiz mumkin barcha turdagi jodu apparatlar, drabikalar barchasidan bor. O'tiradigan kaselkalar, gusunichniklar, 7, 9, 13, 15 ot kuchli, 17 ot kuchli metablogalar hammasidan bor va do'konimizga kelganingizda instrument sohasi bo'yicha Optim baza akalar, zapchas tomonlama ham muammo bo'lishi mumkin emas. Ko'rishlaringiz mumkin, baraban o'rnatganmiz. Baramanni bir marta aylantirish imkoniyatini beramiz. Tushgan sovrinni tashqarida ko'rgan sovrinlaring yoki undan qimmatbaho sovrinlarni tekin yutib olish imkoniyati ham bor akalar. Faqatgina aytib o'tganimdek, videolarga like tugmasini bosib qo'llab-quvvatlab turinglar akalar. Keyingi videolarni o'tkazib yubormaslik uchun podpisatsiya tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar. Xudo xolasa sovrinlaringiz sizlarni kutmoqda akalar. Bemalol murojaat qilib kelishlaringiz mumkin. Metabloglaringiz uchun ham agregatlar mavjud akalar. Xudo xolasa optim narxlarda qilib beramiz. Agroservis do'koni sizlar bilan metabloglar narxi bo'ldi akalar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha akalar.